Akmal Sorahmedov o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'yganda nima o'tdi xayolingizdan? Yangi kelgan murabbiy jamoani tashqarisidan eshitgandiru, ichida ichki muhitni bilmasdi. Bu triller bo'lganda. Ko'pchilik aytgan haqiqatdan ham oddiy qilib aytadigan bo'lsa, burun cho'nchagiga qarab turib yashamaymanda. Yo'q, o'g'il. Bolada ayb yo'q. Tabletkada uxlardi. Qattan his qildim. Men bundan azgina yugurib turib ko'rsa, tutun chiqib ketadi. Men shu savolni juda ham berish istagan edim, nasib qilgan ekan. Zikoni kelishini bilarmidingiz yo bu tez qabul qilingan qarormi? Portugaliyaning 3-1 yutgan. Bunaqasi futbolda bitta. Bitta epizod. Oyog'ini osmondan qo'rishim mumkindi. U totalizator o'ynagandan keyin albatta qanaqa dur komandaligi chiqindi. Hozir hammasining ko'tida mashinasi bor. Mashinani sovg'a qildim. 3-4 kundan keyin uyim taqildi. Har bir oxir tan oldi, vaqtga orqaga qaytara olmaydi. Go'ri cho'nchagi yo'q deymanda. Endi hisoblaydi bittasi taksist. Bittasi go'rku. Bittasi buxgalter. Bittasi ministr. Masalan, futbol ikkinchi planga qoladi. Hozir futbol oldin yetishardi. Menga yarim himoyachini ko'rsatgandir. Putinni ham gapirishadi. Ular ham olsa nima, stilda gapirish. O'sha yerda yuribman. Tepaga chiqib ketmagan edim. Faqat yoshim katta bo'lyapti. Choshli oqaryapti. Vaqt o'tdi. Buni keturing. Sen ham bolalarimga o'xshay ekansan. Uxlaganda devorga qarab yaxshi bola dedi-yu. Bo'pti. Hammasini bo'ldi. Boshlaymiz. Duo qiling. İşlerimizden rozin versin, yüzümüz yorug' bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, ilohim nimaki yaxshi niyat qilgan bo'lsa niyatlarimizga yetdik. Allohu akbar. Assalomu alaykum, Sportuz'ning YouTube'dagi kanali muxlislar va Sportuz sayt kuzatuvchilari, Sportuz Dubaydagi intervyularini davom ettiradi. Bugun bizning Dubaydagi asosiy nishonimiz va nihoyat 1 yil davom etgan muzokaralardan so'ng biz bu narsaga erishdik. Kutib oling. O'zbek futbolidagi barcha zamonlardagi eng yaxshi futbolchi, jarima zarbalari ustasi va millionlab insonlarni kumiri Mirjalol aka Qosimov. Assalomu alaykum. Biz 1 yil davomida harakat qildik, bog'lanmadik, lekin Dubayga kelganimizni eshitib, Mirjalol aka bog'lashetgacha kelibdi. Kelinglar deb ruxsat berdilar. Buning uchun men suhbat boshchisiga tashakkur bildiraman. Rahmat kattakon. Yaxshi, hozir siz yaxshisiz deb men yomon bo'lib qoldim. 1 yildan beri. Yo, endi har xil vaziyat bo'ldi-da. To'ppa to'g'ri bitta sizlarga emas u. O'zi intervyu berishni yoqtirmayman-da. Nima deydi? O'shaning uchun ham iloji boricha chetroq, uzoq, meki u shundoq ham ko'p bo'ladi-da bizda. Press konferensiya degan narsa bor. O'yinni oldin, o'yindan keyin matbuot anjumani. Men bilmayman, yoshlikdan shunaqa bo'lib qo'ygan. O'shaning uchun aybki bo'lmaysizlar. Yo, biz xafa emasmiz. Yo, o'zi aytib qo'yaydi. Nafaqat sizlar orqali boshqalar ham-da. Futbolchi Mirjalol Qosimov va murabbiy Mirjalol Qosimov o'rtasida qanaqa farq bor? Yer bilan osmon. Ikkita-ikkita, ikki xil. Nimaki bu hamma biladi, endi sport bilan ham nafas bo'lgan insonlar. O'yinchilik paytimda faqat o'zimga javob berardim.
Fakat özüm işimi kılama, astoydil hareket kılama. Buldu, özüm için cevap veririm. Ha, bu da uzun, demek ki hamaga cevap berish kerak edi. Hamaga butun jamoaga. Butun jamoaga buni plani bor. O'sha tayyorgarligi bor, poyezdkasi bor, tashkiliy masalalari bor. Uning ichiga dublyorlar ham kiradi yoshlarimiz. Unda U18imiz ham kiradi. Oddiy sharoitlar. Ha, bir-biriga charbarcha bog'liqdi. Bu narsani oldin o'ylardim o'zim ham. Endi yosh bo'lganmiz. A futbol tugatsam vaqtim ko'p bo'ladi. Yo'q. Teskarsi ekan. Undan chun ham ikkilanaqa-da. Men shu savolni juda ham berish istagan edim va nasib qilgan ekan. Bilasizmi, endi bar murabbiylik faoliyati haqida ketar ekan, bir savolni bermasam bo'lmaydi. Siz Bunyodkor jamoasini Osiyo Chempionlar Ligasi yarim finaliga olib borgansiz birinchi urinishingizda. Va o'z o'rningizda o'sha Adelaide United bilan bahs oldidan Zico'ga bo'shatib bergansiz. Men hali ham o'ylayman, agar balki siz bo'lganingizda, men juda ko'pchilikdan so'raganman, bu haqida Aziz aka Haydarovdan, Tevur aka Kapadzeydan men bu narsalarni so'raganimda, endi siz Jalol aka deyshadi, Jalol aka bo'lganlarida o'tardik finalga deydi. Savol shundan iborat, Zico'ni kelishini bilarmidingiz yo bu tez qabul qilingan qarormi? Yo, bilmas edim. Kutilmagan holat bo'lgan. Endi yana boyiga narsa-da, nasib. Nasib rahbarlarni anaqasi bo'lgan qarori tez bo'lgan, u tushunmay ham qolganmiz-da. O'shaning uchun ham bu narsa aytaman, o'sha narsa haqiqatdan ham juda ham kuchli jamoa shakllantirgan edi. Juda ham katta miqyosda mehnat qilingan edi. Hamma qanaqadir jamoa yigitlar ham, jamoadan tashqari bu yerda trenerlik shtab, personal bitta maqsad edi. I kuchli o'yinchilar ham yig'ilgan edi. Axil ino komanda jamoa edi. I o'sha esimda hali ham o'sha eski Chilonzor stadionida o'ynardi. Haqiqatdan ham anu aytadi rus tilida na odnom dixanie. Shunaqa zo'r jamoa edi. Balkim. Lekin balkim degan so'zi bor. Men yodimda bor, hech qaysi klubimiz 4-chi va 5-chi turga kelganda Osiyo Ligasida keng mosh masalasini hal qilmagan edi. O'lim guruhidan chiqqan Bunyodkor keyin Eronning jamoalarini mehmonda uyda yutib 5-2mi, 5-1larmiz, kimnidir ham yutgan edi. Bu men o'ylashim uchun o'zbek klublari tarixidagi eng kuchli jamoa edi. Va kuchli jamoani boshqarib turgan Mirzalol aka Qosimov birdan Zico'ga bo'shatib bergani qaysidir ma'noda o'sha Bunyodkorni endi bu aytaman, bu bekta degan narsa yo'q, bu rahbarlar hal qilishgan. Endi nima bo'lgan? Milliy terma jamoaga qo'yishganda o'zingiz tushuntirsizlar. O'shaning uchun ham shu narsa bo'lgan. Haqiqatdan ham aytaman, o'sha yili keyingi o'yinimizga kakras Adelaide bilan edi o'yin. Mehmonda uyda ham o'ynalingan, unda polufinal ikkita o'yindan edi, final bilmadim. Menimcha bitta o'yindan edi. U yoqda 3-0 yutqizilgan, esimda uyda 1-0 yutgan, Pardayev urgan, ko'rganman, u stadiondan ko'rganman. Endi bu ham nasib emasdi. Lekin menimcha ishlaganimda yoki boshqacha qilib aytay, yangi kelgan murabbiy jamoani tashqarisidan eshitgandiru, ichidan ichki muhitini bilmas edi. I tez ko'nikib ketish qiyin edi. Shu ham qanaqadir sabab bo'lganda, qanaqadir rotatsiya qilgan, masalan, mashg'ulotni ko'rgan. Mashg'ulotdagi narsa o'yindagi bilan, o'yindagi narsa bilan ikkita farq qiladi. Mashg'ulot bu mashg'ulot, o'yin bu o'yin. Tempi ham boshqacha, vaqti ham boshqacha. O'sha yili Osiyo Chempionlar Ligasini o'sha ro'znomasi bo'lardi-yu, o'shanda yarim finalga chiqqan jamoalar ichida eng ko'p imkoniyat Bunyodkorga berilgandi chempion bo'lish uchun. Ha, buni ham boshqacha qilib ham aytish mumkin, aytaman, nasib. 89-yil SSR terma jamoasida Saudiyada jahon chempionati bo'lgan.
Jahon chempionati bo'lgan, bizi guruhimiz Jiddada bo'lgan. Ya, Dammamda bo'lgan. Bu yerda bizning guruhimiz, u yerda Braziliya endi 4 ta guruh bo'lgan, demakchi, 16 ta komanda bo'lgan. Biz guruhdan 1-chi o'rin olib chiqqanmiz. Nariyoda Braziliya chiqqan. Xuddi boyga aytilayotgandek, futbol spetsialistlari, mutasaddilari finalda SSR bilan Braziliya uchrashadi degan. Nima bo'lgan? Biz chiqqanmiz, Nigeriyaga yutqizib qo'yganmiz. Chetirt finalda Braziliya Amerikaga yutqizib qo'ygan SSRga 1-0 yutqizib qo'ygan. A finalda Portugaliya bilan anaqa Nigeriya uchrashgan. Portugaliya Pinto o'ynardi kichkina. Finalda Portugaliya 1-0 yutgan. A yarim yil oldi Yevropada 88-yil yozda Bratislavada chempionat Yevropa bo'lganda biz Portugaliyani 3-1 yutganmiz. Shuda futbol mashinasi bilan qiziq deyman-da. O'zidan o'zi bo'lmaydi. Siz Yevropa chempioni. Siz jahon chempioni va Osiyo o'yinlaringiz shu Osiyo chempioni. Bunaqasi futbolda bitta. Bu siz. Men savol shundan iborat. Ben bir rus nashrida o'qigandim. Agar Mirjalol Qosimov bu dunyoga 25 yil kelganida hozir yo Barselona yo Realda o'ynayotgan bo'lardi degandi futbolchi sifatida. O'shani tushuntiribmi? Ke turingmi o'sha yerda? Yo'q, ketmang. Savol shundan iboratki, savolni oxirigacha ham bera olmayapman-ku. Mana zamon o'z yo'liga. Yo, ko'pchilik aytgan. Ko'pchilik aytgan haqiqatdan ham hal 10-15 yil kengroq. Endi Allohga ming qatla shukr. Barbirga ham men nolimayman, naborot xursand bo'laman. Nafas olayotganimga xursand bo'laman. Masalan, shu karyeramda mana shunaqa musobaqalarda qolaversa o'sha paytda SSR terma jamoasi u yoqqa tushish o'zi emas edi. Yana siz sardor bo'lgansiz. O'zim yilimizda sardor bo'lganmiz. Undan tashqari 1 yosh kattaligi keyin yana olishganda, o'sha Yevropa chempion anaqa chempion meri bo'lganimizdan keyin yana 1 yosh kattaligi olishgan. Yo'tda keyin Yevropani yutib, ya'ni 20 yoshli jahon chempionatida mana shunaqa boyga yetgan narsam kutilmagan hodisa bo'ldi. Bu yerda anaqa berish mumkin. Xulosa berish mumkin. Mani fikrimcha, menmi chiqardim, do qarat. Bunaqa bo'lardi. A maydonda, mannaqa bo'ladi, mannaqa yutadi deyish oson. Lekin maydon o'yin davomida, jarayonida bitta epizod oyog'ini osmondan qo'yish mumkin-da. Yoki mana paxta ko'rasizlar, o'tgan yil o'sha ligada o'ynalmayotganda zo'r o'ynashyapti. Kutilmaganda Masharipov qizil kartochkasi masalan. Bitta epizod Antartontar qo'yardi. U mayli, u paxta. Yo, o'zi вообще, yo, men общий yo'qman. U men hozir anaqa absurdda ham qilmayapman. Lekin bunaqa vaziyatlar juda ko'p uchrab turadi. Mana o'ylashimcha, o'zbek futbolidagi eng katta shunaqa vaziyat Bahrayn bilan o'yin bo'lsa kerak, Toshkentdagi. Ha, endi uni bilmayman. O'tdi. Triller bo'lganmi? Bo'lgan, endi bilmayman. Haligacha o'zim ham bilmayman. Kim yozgan? Nima deb yozilgan? O'sha o'yin, lekin yana o'sha narsada nasib. Nimaki? Yo, bu tan olishdan iloji yo'q. Bu narsa bekorga bo'lmagandir, lekin haligacha o'zimizdan o'nglamadi, masalan-da. Yaxshi o'ynadi. Da, bu yerda sudyani hakamni xatosi bilan bo'ldi. Qo'pol xatosi. Ketidan kim yozgan bo'lsa ham, bu ham qo'pol xato bo'lgan, masalan-da. Bruno ham yomon hisoblamas edi-da. Ya, Bruno zo'r hisob, chem 2-1 ga qaraganda mana shunaqa stikovoy o'yinladi. Ikkita o'yindan iborat o'yinda 2-1 dan ko'rasi Bruno yaxshi edi. Bruno. I u yoqqa borganimizda, agar mana hozir eslayman, Bahrayn bilan o'ynaganimizda o'sha o'yinda ko'p o'yinchilari sariq kartochka olgan edi, 3-ta o'yinchisi 2-ta sariq tufayli o'yinni o'tkazib yuborish kerak edi uydagi o'yinda.
Точно білемін, 10-ші номері капитан еді. Ана ортада ойнайдыған жарым қимаяшы еді. Кейін 3-ті ойыншыдан ташқары ана 26-ші номерде ойнадым деп кішкенегіне нападающийсы бар еді. У жарохатта еді. Тайор емес еді. Уяққа ем жүде ем зор кайфиятты барылған еді. Хамамыз барып, ана мұхт зор еді. Ошо бір күн алдым машғулат отап kelganimizda de bo'ldi kiyimidan yig'ishtirildi uchamiz ham mana bunaqa narsa o'yin qoldirildi bir oyga. Anularni 3-ta o'yini, 3-ta o'yinchisidan keyin anulirut bo'ldimi? Zolti kartochkalari. Anu travma dey bola 26-mida 30-mida nomeri mana shu hozir esimda. Takoy bola edi, yaxshi hujumchisi bor edi. U vasanavitsa qildi. Keyin Toshkentda 1-1 o'ynadi, u yoqda 0-0 o'ynadi, o'sha to'plar nisbatiga chiqib ketdi. Yana bizaga anu nima deydi? Bizaga qarshi ishladi. Siz o'sha aytib o'tdingiz-ku, haqiqatan ham sobiq Sovet davlatida 15-ta respublikaning ichida o'zingizni zo'rligingizni isbotlab terma jamoaga tushish o'zi bir voqea. Va undan yana isbotlab jamoa sardorligi triumflar bo'lmaydi. Nima deb bo'lasiz? Sizning davringizdagi futbolchilarga yaratilgan imkoniyatlar bilan hozirgi davrdagi yosh futbolchiga yaratilgan imkoniyatlar qay darajada bir-biri bilan farq qiladi? Yo'q, yer bilan osmon nimaki, hozir birinchidan texnika. Hozir telefonda ham anu yozib zakaz qilsa bo'ladi-da. Anu dostavka deydi, uyinga olib kelib beradi. Biz ham paytda unaqa imkoniyat yo'q edi. Hozir sharoit faqat bu yerda sabr mehnat ishlashdi. Boshqa narsa emas. Ha? Kimga onson? Aytaman, anu pardon orqasidagi ko'rinmaydi. Juda ham qiyin. Men bolaligiga aytaman. Bor shunaqa vaqt mana hozir bordamiz. Fundament. Uy ham fundamentini yaxshi qilsang, tomi ham yaxshi bo'ladi. Bizga mana shu narsa ham o'quv yig'im mashg'ulotlari kerak, bor, mana qum, mana vastanavleniya, tuzli suv, hammasi bitta joyda joylashgan. Juda ham yuklamalar og'ir. U o'zi emas. Endi mashinani fundament qo'ysa, yil davomida hozir futbol oldin yetishardi. U menga yarim himoyachini ko'rsatgandir. Men sen komandani aytaman. Keyinchalik aytdiki, men seni zaxira o'rningni ko'rsat, men senga yetaman ekanman. Hozir futbol maydonida mana Vietnam ham oxirgi etapga chiqdi, to'g'rimi? Ular ham o'rgandi. Futbolni turib oldin edi, ko'proq texnikaga qaralardi, taktika boshqacha edi, tempi boshqacha edi. Hozir hamma tarafdan bu taraflama ham o'sganda, a uchun nima bo'lish kerak? Jismonan tayyor bo'lish kerak. Jismonan. Jismonan tayyor bo'lmasa tezda. Nimaki bizani ham qilimimizni issiq. Yurak tayyor bo'lish kerak. Muskullari, oyoq muskullari hammasi tayyor bo'lish kerak. И o'shanga plus taktika. Mana o'shanda normal bo'ladi. Mana bu mashqga kelganimizda ham masalan fundament qo'yish. Mirzalol Qosimov reputatsiyasi juda baland edi O'zbekistonda. Bitta voqeagacha. Bitta. Yo, voqea demaylik o'sha. Qaysidir ma'noda million jamoasidan chiqqan o'sha voqea. Bittadigina sahna ko'rinishi bor-u. O'sha hamma ayb menda, bolalarda ayb yo'q. Bolalarda. Qaysidir jihatda bilmadim. Men masalan o'sha narsadan keyin qaysidir ma'noda Mirzalol Qosimovni shu narsa masalan biz ko'p xalq uchun siz yetib bo'lmas odam edingiz. Rasmlaringiz turardi hammani uyda anu anaqa bo'ladi anu kalendar oldin bo'lardi hammani uyda masalan mana hamma qandoshim uyda bor bizanikida ham bor edi. O'sha voqeadan keyin qaysidir ma'noda siz yetib bo'lmas odamdan ko'ra bizga pastga tushganday tuyuldi-da. Ya, endi bu narsaga qanaqa munosabat bildirasiz? Men o'shanda ham aytganman-ku. Endi masalan hali ham anaqa qilishadi. Hech-u. Tijom o'zgarib qoldimi? Faqat yoshim katta bo'lyapti. Chochlar oqarib yotdi, vaqt o'tyapti.
Ulu o'zligini ishini qilishyapti ular ham xalqni kuldirish kerak ekan o'shanda ham aytganman-ku. Putinni ham gapirishadi. Masalan-da, men bu narsaga normalni kelgan anu bolalar bilan ham ko'rishganda ham o'ke xafa bo'lmayman bu anaqa zani ishimiz. Men bu normal professionalni qaralimga da bu bilan hozir etilyapti-yu, xuddi pastga. O'sha yerda yuribman. Tepaga chiqib ketmagan edim. Masalan, oddiy qilib aytadigan bo'lsa, yoki mana ko'p ko'pincha jamoa bilan yo'lda bo'lamiz. Kelchatdi, rasmga tushinglar deydi. Ya, mana deysizki, futbolistlar bor. Hozir o'ynayotgan, yoki sizni ko'rib qotdi bo'lganmiz. Haligacha, masalan-da, normalni u bilmadim endi talqin qilishga ham bo'ldi. Pastga tushdingiz, pastga tushmadingiz. Men o'zim poytimda da qilindi, u hayotim o'sha, masalan-da, yoki Bruno gapiga qarab turib yashamayman. Oddiy qilib aytadigan bo'lsa, Bruno cho'nchagiga qarab turib yashamayman-da. Ani o'zbeklarda yaxshi gap bor-ku, ko'rpangga qarab oyoq uzat. Allohga shukr, tanim sog, oilam, ota-onam sog, oilam, Allohga shukr, nevaralarim, yana nima kerak? Masalan-da, endi ularning ishi, u men ham tushunaman. Xalqni yig'ib qo'ygandan keyin ular yomon son emas tilda gapirish. Kuldirishdi. To'g'rimi yo'qmi? Ular ham targ'arli, ular ham qanaqadir bitta jamoa, lekin o'sha narsadan ana chiqaman, hech xafa emasman. Bir xillarda o'zimni ham taklif qilsa, o'sha sahnada bo'yotgan narsada kimdir nima deydi? Prikol deydimi? Kuldirish uchun gapirsa biz ham kulamiz-ku. Bo'ldi. Madaniy xordu deyman. Bo'ldi. Bo'ldi. Men unaqa anu anaq qilmayman-da. Yigitlarda yoki o'sha bolalarda ayb yo'q, masalan-da, bo'ldi. Nima bo'pti? Bo'ldi, o'tgan ishga salovat. Siz 2 marta terma jamoani boshqargansiz. Va men shu vaziyatda Temur aka Kapadze bilan bo'lgan suhbatimizda Temur aka bir gapi bor edi-da. Terma jamoani boshqarish mahalliy murabbiylarga xorijlikka nisbatan qiyinroq degan. Chunki bosim katta bo'ladi. Siz bu bosimni qaysi anaqa qaroz yana bir marta? Siz bu bosimni nimada his qilgansiz o'sha paytlar? Endi haqiqatdan ham birinchi gal bo'lganda og'ir bo'lgan. Narvagan. Endi qanaqa nimada his qilish mumkin? Hayajon, anu переживания deydi. Keyin o'sha paytda ikkinchisida bo'lganimizda men anaqada bo'lganda ham oxirgi bo'lganda ham uje Bahrin, Bahrin emas. Necha o'ynadi-ku o'zan? Livan bilan. Livan bilan. Keyin Livandan kelgan Qatar yutdi. Uyda anu Koreya bilan yutib turgan o'yinimizda 2-2 o'ynab qo'ydi. Undan kelgan o'sha anaqa Eronda g'alaba qanaqadir yaqinlashdi-ku deb har birga anu har bitta o'yin u his qiladi-da odam. Buni tushuntirib berish qiyin. Odam insonni tanasi deb o'tgan, badani deb o'tgan narsa, miyada aylanayotgan narsa, uyqu qochib ketardi. Tabletkada uxlardi. Yaxshi ham san'atni yo'q qilishdi. O'shandan to'rdan birini urib uxlanlar. Boshqasi uxlab olmaydi. Yo'q, uxlab bo'lmaydi. Miya aylanaveradi. Vrodi bu uxlab olsa, miya aylanaveradi. Qattan his qildim. Men bundan. Sochlari oqarib ketgan. Vaalaykum assalom. Sochlari oqarib ketgan. Lekin hech kim anaqa deya olmaydi-da kim xato qilmaydi hayotda? Parvardigordan boshqa hamma xato qiladi Alloh. Lekin bitta narsani aytishim mumkin. Yigitlar ham, trenerlik shtab ham, rahbarlar ham astoydil harakat qildi-da. Chiqishga o'ynashga, yutishga, qanaqadir xalqqa, qanaqadir taqdim etish, qolaversa, qolagan narsamizni u yoqqa chiqilgandan keyin kelajakda kelayotgan bolalarga yengilroq baribir nigoh tushadi-da. O'zbekistonga, O'zbekiston deydi. Yoki o'sha hozir esliman 94-yil Yaponiyaga borganimizda eshat O'zbekiston desa Pokiston, Afg'onistondir-da, masalan. Bilmaydi. Endi baribir bizani o'zimizni da kimdir ularga aytishi mumkin, tilni suvagi yo'q-ku, masalan-da, oson gapirish. Lekin azgina yugurib turib ko'rsa,
to'g'risi tutun chiqib ketadi-da, qochadi to'g'risi. Bu gapirish oson. O'shaning uchun ham eskilarni gapi bor-u, anaqa tana boshqa dard bilmas deydimi? Tanasi boshqa dard bilmaydi. O'shaning uchun ham bu yerda mashina narsalar, lekin to'xtab qolish kerak emas. Mana hozir 3-chi etapga chiqa olmadi-ku. Mana bu ham bir hikmati bordir. To'g'ri xulosa chiqarib boshqa yo'nalishda ko'rishdir. Hozir masalan, baribir mutasaddilar fikrlab, analiz qilib, anaqa qilishadi-ku baribir. Mana mana shu narsalarda. И келген айтам ба, ну тоғрысы азыр футболшылар хам қанақадыр кемайып кетіпкенге ұқсайды да. Сабап мен білем. Телефон, интернет. Бізден жастығымызда жоқ еді бұл нәрсе. Бізді шалғымас еді. Шалғы ана аз шырағы жанып кетіп қалды өзінен. Бұям олады да. Olat, ko'pchilik o'z mashinga kasal bo'lganda qo'lidan tushmaydi. Ha, hozir bir 50 dan ortgan bo'lsa, achki taqmaymiz. Mayli, endi bir xillarni hozir qilmoqda qiynalmoqda. Hozir 16-17 yoshli bolalar zirenasi yo'q. Sabab mashin ko'chaga chiqib yong'oq o'ynamaydi. Kopto tepmaydi, varre uchirmaydi, hokkey o'ynamaydi. To'g'risida? Uyda o'tirishadi bo'ldi. Men bu juda ham katta yaxshi kelajagi porlo. Endi u ham Allohdan deyman. Unga qattadir ota-onalar ham sababchi-da. Yo'qmi? Yo, albatta sababchi. Etonmanu boshida chiqqanda hozir 15 yil bo'ldimi chiqqaniga bu rahmatda masalan. Da kimgadir yaxshi, ofisniklarga yaxshi, biznesmenlarga yaxshi. Sportchilarga ham qaysi tarafdan dur yaxshi. Asnovni sportchiligi minusda bu. U o'shalarning orasida ko'pchilikni ham yo'qotgandirmiz. Masalan, uyda o'tiribdi, ota-onada nima qursa. Bolam uyda o'tiribdi, ko'chaga chiqmayapti, yomon bolalarga qo'shilmayapti, yomon ish qilmayapti. Lekin bu eng yomon do'stdan ham yomon. Tortib ketib qolsa ketdi. Tortib ketib qolsa nimaki, men bekorga aytmayapman. Bunyodkorda ishlaganimda ota-onalar telefon qilishardi, telefonimni topib yoki o'sha bunyodkorga kelishardi, bolasini olib kelardi, aytinglar. Xuddi bog'chaga topshiradi. Ey, mashdi. 2 soat, 3 soat mashdi bo'lsa, mayli futbolist bo'lsa, bo'lmasa ham. Ham bunyodkorda platni edi. Pulini berib, to'lab, как положено, bir oylik, ana bog'chaga to'laniladi-yu. O'shani kelib topshirib ketishadi. Mayli, men bolam futbolist bo'lmasin. Hech bo'lmasa mana shu toza havoda, mana shu gruppada bolalarga chalg'ib, maminidan ketsin deb. Miyasi yetib kelgan insonlar shunaqa bu juda ham ko'p bo'ldi. Mana mashinada ham yo'qotildi. A kim biladi uning ichida qancha yaxshi talanti bor bolalar bo'lishi mumkin edi. O'zimi mana yo'qotilgan talant haqida gap ketar ekan. Nima uchundir, agar sezgan bo'lsangiz, bizda deyarli futbolimizda hozir kreativ playmaker qolmadi. Yo'q, birorta yaxshi bordi. Terma jamoa darajasidagi harakat qiladigan playmaker futbolchi qolmagandi bizda. Maydon o'zi yodingizda bo'lsa, siz sizlar davringizda eng kuchli zonamiz yana himoya edi. Maydon eng kuchli joyimiz yana himoya bo'ladi har doim. Bu deyarli 20 yil shunaqa bo'lib keldi. Eng kuchli joyimiz yana himoya. Undan oldin ham. Undan oldin ham kuchli edi. Lekin hozir afsuski eng kuchsiz joylarimiz ham birga aylanib boryapti yana himoya. Bu nima bilan bog'liq? Futbol o'zgaryaptimi yo bizning iqtidorlar? Yo'q, futbol o'sha. Odamlar o'zgaryapti. Ana yerda zamon boshqa deyshadi. Bo'lmagan o'sha kun o'tyaptimi? Kun botyaptimi? O'sha vaqtida odamlar o'zgaryapti-da. Zamon emas u, masalan-da. Yoki voyaga yetilayotgan narsa nima deydi, haqiqatdan ham kamayib ketdi. Nafaqat u yarim himoyachi, hozir darvozabonda ham muammo, hammada hamma yoqda. Masalan, Eronni olsa, Eron 3ta terma jamoa qila oladi. Teng kuchli qila oladi. Bizda boshqa tey o'tiradi. Nima bilan bog'liq bu? Ok,
akademiyada yaxshi ishlamayaptimi yo futbol yosh bolalarga futbol qiziq bo'lmay qoldimi yo yaxshi bolalar murabbiylari yo'qmi bizda nima bilan bog'liq? Endi hozir gapirsa har xil vaziyat ham bor-da, masalan, siz versiyasiz bu narsaga. Men aytamanki, ota-onalar qo'shilish kerak emas. Ota-onalar nimaki o'zim ko'zim bilan ko'rganman. Bo'ldi. Specialistga topshirdimmi? Men iloji bo'lsa kirgizish kerak emas. Men bu turib olishadi-ku. Maydon atrofida turib olishadi. Endi qisqa o'ylaydi, bittasi taksist, bittasi go'rkov, bittasi buxgalter, bittasi minister. Masalan, trener ayoqda qolib ketib qoladi-da, baqir chaqir. Nimani o'rgatishadi? Tez narsa. Naborot teskarisi bo'ladi. Xolis qoldirish. Biz ham paytda men aytganman, boshida odamlar borib qo'yganlar, o'zimizni hozir hammasining ko'tida mashinasi bor. Yoki shofir beradi. To'g'rimi yo'q? Xo'jayin kelib ketadilar. Masalan-da, oldimizda o'sha avtobusga o'tirib Chilonzor Oqtepasidan Qoraqamishga bordilar. Bir xillarda kechasi mashina bo'lmay qolsa, peshkom qaytib kelardi, piyoda. Demoqchi bo'lganimki, boyiga narsalar trener ham yoqda qolib ketadi, murabbiy. Ketdi yoshligini. Bo'lmadi shu narsani o'zim guvohi bo'lib qoldim. Yoshdan bori ko'rib, o'sha Olimpiya zaxiralar ko'rilishiga borganimda oddiq kuni o'yin bo'ldi. Oldim bizam paytda borsa borishardi, chetda o'tirib, hech kim unaqa baqirmas edi. Xalaq bermaydi. Xalaq bermas edi. U bo'ldi, berdingmi? Topshirdingmi? Bo'ldi, ishonib topshirish kerak. Masalan, bog'chaga olib kelib qo'yishdi. Ertadan kechgacha o'tirishadimi ota-onalar? Nima qotdiganmi? To'g'risi-da. Bu da ham xuddi shunaqa. Qanaq qilib trener qolib ketyapti-da, men bu yerda anu baqiryapti. Aytaman-da, kimdir taksist. Ma'lum bu kichkina shaxsiyatiga tegmayapman. Bo'lishi mumkin-ku. Lekin murabbiy yaxshi bilishadi u o'yinni. O'rgatib qo'yishadi-da. O'rgatib qo'yishadi. Keyin bola nima bo'ladi? Uzi murabbiyning gapiga ham quloq solmaydi. Qabul qilish jarayoni keskin o'zgaradi. Keyin uyga kelganda ham o'rab keladi. U sen mana bunga berma, bunga berma. Bu jamoaviy o'yinni fikrlash kerak. Bor o'zini pozitsiyalari bor. Qattadir oshirish kerak-da, qattadir bor vaziyat oshirmaslik kerak. Mana aytamiz-ku, anaqa hujumchiga chanqoq bo'lish kerak. Mana shunday narsalar bor-da. Endi ko'p ko'p endi ikkiga juda ham ko'p anaqalari bor. Murabbiyga olib keldimi? Mayli, o'sha 1 soat, 1.5 soat, 2 soat deydi. Uniga topshirdi. Undan keyin bu yo'q, 20 soat nima qiladi bola? Kim bilan? Oilasi qanaqa? Atrofida, mahalla go'y, o'rtoqlari. Futbol ikkinchi planga o'tib qoladi-da. Siz ko'proq xorij chempionatlar o'ynagansiz va o'sha Rossiya chempionligini ham qo'lga kiritgansiz Avaniya tarkibida. Shunaqa savol bermoqchiman, mavzu ochilib qoldi. O'sha jamoani hali ham chuda deyshada Rossiyada. Mo'jiza jamoa deyshada. 95-chimi? Ino Kamandi. 12 tami 13 ta nasanangiz bor edi. Lekin aniq, axir. Axil edi. И o'sha narsalar ham berganda aqlchilikda ko'p narsa deb. Bolalarga ham ko'p qaytaraman, yigitlarga ham endi bizani ishimiz. Boyga gapim. Hamma xato qiladi. A bizani futbolda tem bo'l. Xato qildingmi? Chiriz. Qanaqa dur soniyalarning orasida yana xato qilishim mumkin-da, endi bu sport-ku bu. Oyoqda o'ynaladigan o'ziga yarasha san'at. Aytaman, o'shaning uchun bir-birlaringni anu baqir chaqir qilmalaring, o'rgatmalaring. Nimaki, hozir jamoadoshing xato qildimi? O'zingga qaytish mumkin, chiriz sekunda deydi-ku. O'zing xato qilishing mumkin. Ha, o'shaning uchun ham bu yerda
Наоборот, бир-бирларини поддержка бериб, шунга кунгла и чистый игровой подсказ. И ёрдам беришга ҳаракат қилади. Ана ўшанда жамоа кучли бўлади. Мана шуни ёшликдан қилиб келишимиз керак. Ёшликдан. Ёшликдан. Шу котта бўлганда эмас, бойга етилган нарса фундамент. Ўша ёшли мураббийлари ҳам гаплашиб, мана шу нарсаларни тўғри тушунтириб bunu sindirip geliş gereği de. Lottu var, sindirip geliş gereği. Kol içi de karış gereği emez. Bu anı toma toma kol bulur dedi. Akbar Sarahmedov öz darvazasını işgal qilib qo'ygandi. Nima o'tdi xayolingizdan? Janubiy Koreya bilan o'yinda. Birinchi nima keldi xayolingizga? Voy esimdan bu narsa. Bir eslab ko'ring. Eslasam ham kelmaydi. Nimaki bu ham boy hozirgi aytilayotgan narsa o akmal bo'lmasligi mumkin edi. Boshqasi bo'lishi mumkin edi. Islom To'xtaxo'jayev bo'lishi mumkin edi. Yoki Anzur bo'lishi mumkin edi. Ismoilov to'g'rimi yo'q? Juda ham ko'p mana shunaqa hozir bemalol video shunda bo'lsa mana shunaqa kuriozni gollar. U bitta bizda emas, bu ham u o'tdi da odam anaq qiladi, gol o'tkazib yuborganingizda u uni urganda ham o'sha inson jahl chiqadi. Agar to'pni nechib qo'yib to'g'ri xulosa qilsa, u ta nima deydi, xohlamagan holatda bo'lgan narsa-da. Mana shu rastayni mana shunda bo'lgan. Menimcha. Oldi o'yin sakraganda. Yoki nada istiqlol bilan eslaymiz. Birinchi o'yinimizni ligada jokiga tepib kirib ketdi-yu. Tez uchraydigan narsa-da. Kutilmagan holat, o'sha birinchi kechigina shu o'yinni ham qaytarib ko'rganim 44-minutdan birinchi taymda 44-minutda o'sha jarima to'pidan keyin o'tkazib yubordi jokiga tegib. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. O'shaning uchun ham kegimda fikrlasa, o'shaning uchun ham o'sha kuni shu narsa Akmal bilan bo'lish kerak. Tasodif ham bo'ldi-da endi bu. Masalan, endi bu narsa bu ati endi aytmanu tilni suvga yo'q. Aha, qara. Xolasa nima deydi? Tinnon tegidan kir topaman degan odam topvuradi. To'g'ri, bu yerda hech qanaqa Akmal Sarohmedov ateng qildi degan fikr yo'q. Men nima uchun bu savolni berdim? Aziz Haydarov sportchiga bergan intervyusida bir narsa aytgandim. Qachonki biz futbolda halollik qilmasak, biz mana shu oxirgi o'yinlarda gol o'tkazamiz, o'zimizga o'zimiz urib qo'yamiz yo o'yinlatmay bo'lib ketadi. Halollik, halollik, halollik deb aytib o'tgandi-da. O'zbek futbolida halollik haqida 100% bor deb ayta olasizmi? 100% yo'q. 50% bormi? Bor. Undan ko'p emas lekin. Ko'p. Mirzalo Qosimov versiyasi bo'yicha halollik qancha o'zbek futbolida? 70-80 bo'lsa kerak, endi men o'tirib hisoblash kerak-da, statistika qiladi-yu, anaqani olib borishadi. Men javobdan qochmayapman, 70-80 bo'lsa kerak, endi men ham bilmasam endi bu. Mana o'sha savollarni to'g'riroq beraman. O'zbek mana biz noto'g'ri. Ya, to'g'ri-da, ya'ni yana ham tikkaroq beraman demoqchiman. O'zbek futbolida halollik baribir 70-80% deyapsiz, o'sha 20% qavatga 20% qayoqda bo'yapti? Qaysi zonada shu 20% da halollik qila olmaymiz. Va bu qolgan joyiga ta'sir qilyapti. Endi o'sha anu totalizatorlar bor. Eshitganman, harom deyman men u narsani. U totalizator o'ynagandan keyin albatta qanaqadir komandaligi chiqiladi-da. U obязательно superliga emas, masalan, birinchi liga ham bor. İkinci ligi ham bo'lishi mumkin. Masalan, futzal ham bo'lishi mumkin. Jenskiy ham bo'lishi mumkin. Masalan, mana shu narsa ham birinchidan. To'g'rimi? Keyin kelishuvlar, masalan. Bo'ladi. Uni endi hammani ketidan yurish kerak-da u uchun. Hozir hamma gapiryapti, men noto'g'ri desam, bu ham noto'g'ri. Bu eshitganmiz, bo'lgan ham, masalan-da. Mana shunaqa narsalar. Lekin bu narsani albatta iloji borish mana aytmanu qattan pastdan ham o'sha birinchi ligada ham bor deyilyapti. Sizlar yaxshi bilsangiz, bekorga gapirmayapsizlar. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. O'shaning uchun mana shu narsa, keyin boyiga narsa, futbol biznes bo'lib qolish kerak emas o'yinchilarga. Boy yetdimi? Futbol birinchi raqam bo'lishi kerak.
Men aytamanki, futbol o'ynalari qachonki birinchi raqam bo'lsa, bir xillab futbol qolib ketib, pulga ham anaqib ketyapti-da hozir yoshlar. Javob. Oddiy situatsiyani aytaman. Yoshlarimizni Kitoyda Vietnam yutishda 1-0. Sidirfurda u 23-larimiz. Kelinganda davlat tarafidan, prezident tarafidan tarixiy bo'lgan uchun mashinalar sovg'a qilindi, to'g'rimi? 3-4 kundan keyin uyimni taqillatishdi, Surxondaryodan. Bir yigit. O'g'lim men futbol o'ynamoqchiman. Necha yoshda desam 25mi 26 ukam sen uylanishin kerak xudo xolasi yaxshi farzand ber qatnashgan bo'lsam men zo'r o'ynayman deyapti lekin bilinib turdi hech qayerda o'ynamagan ukam dedim maslahatim yaxshilab harakat qilgin uylanib yaxshi o'g'il bersa o'g'lingni yoshlikdan ber demakki o'zimiz ham 10 yoshdan borganmiz-da anda ham aytdim nevaralarim 5-6 yoshdan boryapti-da bu degani ertaga futbolist bo'ladi degani emas. To'g'rimi yo'qmi? Shu 20 yoshgacha, 17, 18, 19 yoshgacha necha 10 yildan ortiq yillar o'tadi, to'g'rimi yo'qmi? Bu o'zi emas-da. Futbolistlar umri qisqa. Hozirgi aytaman, ko'p bir xil nima deydi, o'ynadi-da, usloy qilish kerak. Lekin mana o'sha anaqani ham Timur Hakimov har oxir tan oldi vaqtda orqaga qaytara olmaydi. To'g'rimi? Intervyusini ko'rdim dema shu bolani. Bo'lmasa uni oldim, o'sha 17-18 yoshligida men bir ikkitaga to'g'ri maslahat berganim paxta ko'rdadigida men bunyodkordaligimda. Futbol birinchi raqam bo'lsa. Ukam bu 16 yoshda jahon chempionatida ishtirok etganing hali ishlamas. Maqsad o'sha milliy terma jamoadagi shuni oraligida o'tib erishish o'ynash mana shunaqa maqsad qo'yish kerak degan edimda ko'pchilik xato qiladi-da. Borib keldi. Qaysidir ma'noda sizlar ham aybdorsizlar. Ko'tar-ko'tar qo'yasizda atrofidagi o'rtoqlari. Uje futbol ikkinchi planga o'tadi. Yigitni boyga yana narsa aylanaveradi. Siz Nasaf bilan o'yinda o'zingiz chiqmadingiz? O'zim chiqmadim. O'yindan keyin press konferensiyada. Da, da, da. Bunisida chiqdingiz desam, ha, bunisida chiqdim desiz. Keyin bitta jumla aytdingiz. Biz ham bilamiz bu futbolda nima bo'layotganini. Biz ham ko'chadan kelmaganmiz, biz ham shuni ichidamiz. Hammaylar omad hammaga dedingiz. Mana shu kichkina so'zlaringiz ichida nima ma'no bor edi? Sog'dona bilan o'yindan keyin. Sal eslay o'sha davrni, o'sha holatingizni. Men penalti bo'lsa kerak edi. Shunaqa bo'lsa kerak. Siz nima nazarda tutdingizki, biz ham bilamiz bu narsa nimaligini, nima bo'layotganini deb aytib o'tdingiz. Bu narsa bor-da, biz ham osmondan tushib qolgan odam emasmiz, kosmosdan biz ham juda yaxshi tushunamiz. Endi insof o'ziga bersin. Menga ham bersin, hammamizga bersin. Endi ketma-ket o'yinda hakamlar bizga tarafga qarshi xato qilishdi ko'proq. Hal qiluvchi o'yinda. O'sha men birinchi golimizni negri deb xato qilishdi. Keyin ikkinchi golimizni ham masalan penalti qo'yib berildi. Hakam orqasida turibdi. Endi mayli, men anaqa emasman. Penalti bo'ldim, penalti bersin. Problema yo'q. Sudya orqasida 1 metr orqasida turibdi-da. Qanaq qilib? Keyin rakus bor. 3ta kamera bilan nimani olsa bo'ladi? Hech narsa. Hatto unda var nima kerak bor? Savol. Yaxshi savol. To'g'risi-da, mayli, yo'q emas. Da, xato qildimmi? O'shanga yarasha naqasini olinsin. Lekin bu orqasida turgan narsa o'yinni davom ettirilyapti-da. Dushot Ahmadaliyev gol urilyapti-da. Keyin Vardan anaqa bo'lyapti-da. Prikaz demayman, endi ko'rgin deyilyapti-da. O'zini qarorini o'zi ignor qilyapti-da. Bizan golni atmen qilib masalan-da.
rakus kovul. Mamı rakustan karasın kontakt var. Bir adam olsun kontakt buma gelin burşam. Bir koptu ay adam otu bir turdu. Ben karşımız ben bosun. Kek zaman talabı. Lekin şunge yarışı şaraytan buluş gerek. Hakem doğru karar kala kalış. Karar kabul kala alışı uçun. İstesin. İstesin. Domanı bu rakustan başı boşkan arsın. Bu rakustan başı boşkan arsın. Uçun yeterli buluş gerek. Şimdi boşkan arsın. Talap koyuladı, anak kılınadı. Futbolçilikim şaraytı vermesin. Maydanı bulması. Kanak kılbınla, kanaka dur narsanı alışmın. Kur'an'ımızda yok. Mesela de. Siz futbolçuluğu faaliyetinizi cüdü yorkun yakınladınız. Şu hayırlaşı uçuruşu ve cüdü çıralı yakınladı bu narsa. Uşapayt'ta murabbiyeliği faaliyetiniz bana şunu da devam için bilgenizdi. Murabbiyeliğini terleken bular mıydınız? Ya futbolçuluğu bilen tohtatar mıydınız bu alemdeki faaliyetiniz, futbol alemdeki? Ya, o anakası yok. Trener bu alemdeki ama daha eti. Hala şey faaliyetim devam ettiğinde, futbolçuluk faaliyetim devam ettiğinde kızgıydı, nurliyken oynayış bilen bir adı anakanı avarış kihil olamdı ben. Cüdü kubçilik, cüdü kubçilik yazardı şu nersene. Mir Cemal Kasimov daim sizi cemaizde buladı, oğuliz. Bu ne bilen bağlı? İşte ne bilen bağlı olamaz. Ne bilen bağlı olamaz. To jest nima deydi? Hiç kimden kamchilik joyi yo'q. Qisi ko'p mehnat qiladi, kam emas. Og'ir bo'lsa unga dvoynoy og'ir. Sababini ham aytishim mumkin. Chunki Qosimov? Yo'q. Unisi ham bordir balkim. Ikkinchisi ishda ham, uyda ham anoqada masalan-da zayezdi. Zbordi. İşke varsa hem atasını aldı, ülkesi hem atasını aldı. Ya endi o uyda istesin o otama. İşte o jubu otmaydı murabbi. Bunu hiç unne hem anılmadıydı. Anılmadıydı. Şok yok mesela. Uşu uşu. Kim gıdı gıdı tembih versem, onu hem kudu şuna tembih verem. Mesela bu cama o bitti hiç. Endi o adam, etonmanı burun gepeki harap yaşamıyor. Allah'a şükür, eğer de oyna aşı bilmeyen de, mehnet kımeyen de, bu başka nersiydi. Bu oğlum bu kendim, bu şimdi uzun haklı varken işten kest peşel miydi? Doğru, futbol bir adam olabildi. İstesin, ben o zaman çünkü şimdi adamla yapır uğradı. O şey yapım, o yapıya karab yaşamayayım ama. Mesela, eğer de de mehnet kımeyen de, oyna aşı bilmeyen de, bu nersi bu kendi, Tamam, onunki ağır değil mi? Çünkü o şey gap sözde. Ano, ete diyor, suam taşki gap, gap, gap kısa anak böyle diyor, o şey yok şey yani. Çünkü kıyım olsa gerek, kasayım of böyle durup... Var bu tak kasılaşat, değil. Benim aşın arası. Bu uzun hayat. Onun uzun pasportu var. Uzun hayat. Uzbekistan fukarası diyen. Benim pasportum demez mi mesela, iki terasım demez mi? Doğru. O zaman çünkü adı yıkılıp etse şu. Siz cüdeyen plan kendi balama var gansız, şimdi keyinge keledin ya Kasim Flag'e kıyım böyledi, futbolcu Kasim Flag'e. Uşa planke yakın keliş şart çünkü. Bu hem sunu, sunu, ne var o hareket kılış için. Bu hem bir tane kıp oluşum, eğer doğru hulası çıkarsa. Motivasyı. Motivasyı bu hem. Kuzgu kurumiydiğen motivasyı. İçinden hareket kılmayayım ama şimdi arsaki erişeme. Erişsin. Hoşsun, bizden zor bulsun. Ama ne fakat ben farzandılarım dedim. Başka futbolistler ne dedim? Bizden zor bulurlarım dedim. Mutlu yaman derse yok. Yakşı niyet. Ne mesi yaman? Yok yok yamanmaz. Yok o zor, her şey yeter ondan. Yok yamanmaz, bu zor ben de. Ocağın çünkü ne fakat anu... Ne dediğim, hem de kusuz bu muydu? Doğru. Çöküp getirsen. Hem de kusuz getirdin. Sonra aldı tırmızı. Pauza. Futboldan tashqari bizneslaringiz bormi? Yo'q. Nimaga? Bermagan. Foyda bermagan. Yo, foyda emas. O'zi bermagan-da, tortmagan ham-da bu narsaga. Qiziqish ham yo'q-da.
Endi biznes qilganingdan keyin o'z bir marta yashasa. Go'ri cho'nchagi yo'q deyman-da har doim. Endi mayli. Alloh menga bu tarafni bergan. Futbolchilik, jarohat, og'ir jarohat olishimga qaramasdan turib, yana turib, yana o'ynab, masalan-da. A bu tarafdan bermagan. Bilmagan narsamni nima qilaman? Aytadi, uchinchi so'ysam qassob so'ysin deydi. Kimgadir bergan omatini bersin. Menda to'g'risi yo'q bu narsa. Biznesi yo'q. Mirjalon Qosimov nimadan qo'rqadi? Nimadan qo'rqadi? Otam sog' bo'lsa-da, bo'lsin, masalan, yoki farzandlarim orqada qolsin deydilar-ku. Mana mana shu narsadan bo'lsa kerak. Mashhurlik yoki pul? Voy, to'g'risini aytsam-chi, hammani aytaman boy go'r uchunchiga yotib. Mashhurlik ham yaxshi. Endi qaysi tarafdan qarash? Kimgadir juda yengil bo'lishi mumkin-da, lekin shu narsaga erishish juda ham og'ir. Qaysi tarafdan dur foydali, qaysi tarafdan durib, tokka o'xshaganda plus minus. Siz ko'rgan eng kuchli futbolchi kim? Ko'p ulardan. Bittasi. To'g'risi, xovos qilib Maradonaga naq qilganman o'sha yoshligimda, 16 yoshligimda, 15, 16 endi aqlim sekin futbolga kirib kelayotgan paytlar. Siz ko'rgan eng kuchli futbol murabbiyi kim? Nasıl Guardiola bası kere. Düşmeniz var mı? Bilmezsen. Tahmininiz? Ben bilmedim. Ano. Vay bitti adam. Bitti gap isimden çıkıp kaldı. Kim yaptı hayalimi? Ben memçi bilmezsem ben de. Fyodorov yoki Anzur Ismoilov. Qay biri kuchliroq himoyachi? Ikkalovi ham o'zini to'g'ridi. Xayrulla Karimov yoki Anvar G'ofurov. Xayrulla Karimov. Bunyodkor yoki Paxtakor. Kuchli hozir. Qalbingizga yaqin. Voy. Bunyodkor. Endi xafa bo'lishmasa, endi o'ynagan paytimda esesini Paxtakor. Lekin Bunyodkor o'sha quruvchi bo'lib kelganda, yuragidan aniq qilinganda, bu yerdan xafa bo'lishmasa. Labanovskiy yoki Gazayev? Gazayev meki u bilan ishlagan. Jarimadan urilgan gol yoki burchak to'pidan kiritilgan gol? Men boshqacharoq aytaman. Xo'sh. Jamoamga g'alaba keltirgan bo'l. Chiroyli javob bo'ldi. Futbolchi Qosimov yoki murabbiy Qosimov, qaysi birida shijoat ko'proq edi? Paytda o'zim davri bo'lgan. Hozirgi paytda imkon qadar to'g'ri. Endi aniq amalga oshmaydi deb o'ylaydigan armoningiz bormi? Bor. Ertaga futbol o'ynamayman. Qayta olmayman yana o'sha narsa. Zo'r javob berdingiz. Kuch nimada? Kuch birlikda. Tez-tez yolg'on gapirib turasizmi? Yo'q. Aldash mumkin. Agar o'sha odamni foydasiga bo'lsa. Lekin Allohning aldi bo'lmaydi. Oxirgi marta qachon yig'ladingiz? Erkak kishi yig'lamasin undan ko'rasiz. Yig'lamasin-a? Kimni yo'qotishdan qo'rqasiz? Yaqinlarimni, ustasini. Nimani orzu qilasiz shu kunlarda? Unumli foydalanish shu anaqadan yig'indan. Oxirgi savol. Mirjalol Qosimov o'zini barcha zamonlardagi o'zbek futbolining eng zo'r futbolchisi deb hisoblaydimi? Atrofdagilar beradi. Yo'q.
Ben emez. Biz atrafı digreden sonra gelmez, siz o zize versiniz. Versem yok. Bu, açık kaldıramız bu savallı. Dengar loyihasini bu safarga mehmoni, afsonaviy futbolchi ve hozirda Agibka jamoasida bosh murabbiy sifatida ishlayotgan Mirjalol Qosimov bo'ldi. Kattakon rahmat, bu shaxsan men uchun sharaf bo'ldi siz bilan. Ya, maza qildik. Maza qildik, qadrli uchmagan narsadan bor. Sizlar, yo, bu hamchi mana nasibdi. Toppa-to'p. Bitta narsa, anu bu yoq quramiz, peshanani bu yoq quramiz. Allah etken bo'ladi. Lekin Mahmud toza bo'lsa, Alloh shunga qarab, tilga qarab bermas ekan. Dilga qarab beradi Alloh. O'shaning uchun ham ishligi rivoj. Etdim-ku, ana qil mana kim o'ylabdi mana shuni sizlar bilan o'tirib gaplashishni masalan-da. To'g'ri. O'shaning uchun ham sizlar ishligi ham rivoj, bizani ham ishimizga rivoj, yuzimiz yorug' bo'lsin. Doim ish qilib Allah şundan aksın ki yurtumuzda halkımız anı biz anı sohbada ilacı bağırışı köp kursan kılıyoruz. Öz muhlislerimiz anı. Rahmet hamme yıkattık. Yine bir var. Teşekkür. Tavalesle. Ha.